بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خب صحبتنا دوام ترامز إن شاء الله. براس أوازم فاس ماسمة. Xullas, dahriylar bilan bo'lgan bizni musulmonlarimiz o'rtasidagi mulohazalarga javob berayotgan edik. Shu mulohazalardan biri, demak, inson Odam alayhissalotu vassalomning to bizgacha bo'lgan insoniyatning kelishligida dastlab insest, ya'ni shar'an harom qilingan, bugungi kunda, hozirgi kunda harom qilingan insest voqeasi bo'lmagan. Ya'ni u davrdagi holat, shar'iy qonuniyat bir qorindan tug'ilgan farzandlarni o'zaro nikohi harom bo'lgan. Ikkinchi qorin o'zi uzoqroq qarindosh hisoblangan, o'sha qarindosh orqali nikohlanilgan va bizgacha bu holat shar'iy qonunda dastlab joriy bo'lgan, keyinchalik u nasx qilingan, ya'ni imkoniyat sharoit tug'ilgandan keyin u holat vujudga to'g'ri shaklda kelgan. Endi dahriylarga biz yuqorida aytdik, dahriylarga ham stadionda varata qo'yishimiz kerak, darvoza qo'y, darvozabon ularni ham darvozasi bo'lish kerak. Endi ularga savol beraylik. Farazan deylik, ular bizni aqidamizdan ziddiyat, chalkashlik qidirayotganlarida biz ularga aytishimiz kerak, xo'p, lichinkadan, maymundan paydo bo'lgan o'rta ota, o'rtoq ota maymun edi degan tushunchani qanaqa isbotlaysizlar sizlar? Qani mantiqan sizlarni mantiqiylar bilan bizni islom shariatining mantiqini qanaqa qilib tenglaysizlar? Tenglolmaydilar ular. Chunki maymundan paydo bo'lganligini da'vo qilayotgan odam ba'zi bir jinoyatlarni, ya'ni islom jinoyat deyotgan, islom shariati uni gunoh deb aytayotgan narsalarni ular o'zlaricha gunoh jinoyat deyishligi mantiqan ziddiyat. Islom shariati Odam alayhissalotu vassalomga o'zlarining davrlariga xos munosib nozil bo'lgan. Undan keyingi holat, undan keyingi sharoitga ko'ra shar'iy qonuniyatlar o'zgarib kelgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam davrlarida ham hali vahiy nozil bo'lib turar ekan, mast qiluvchi ichimliklarning harom ekanligi joriy bo'lmasdan, qonun chiqmasdan, oyat nozil bo'lmasdan oldin sahobalar ichida mast qiluvchi ichimliklarni ichib yurganlar bo'lgan. Mast qiluvchi ichimliklarning harom ekanligi qonun doirasida oyat nozil bo'lgandan keyin sobit bo'lgan. Ungacha mast qiluvchi ichimliklarni kimdir tabiatdan yomon ko'rgan, kimdir uni qilgan, kimdir buni qilgan, lekin harom bo'lmagan. Hijob oyatlari nozil bugunga qadar ayollarning berkinib hijob satrda yurishligi vojib bo'lmagan. Oyat nozil bo'lib, hadis sharif va ummatning bunga amal qilishligidagi jarayondan keyin bu hukmlar, qoidalar yuzaga chiqqan. Namoz ibodati, to namoz bizga hozirgi ko'rinishga, biz o'qiyotgan ko'rinishga kelgunga qadar qancha bosqichlarni bosib o'tgan. Endi shu o'rinda Sahih Buxoriyda Amr ibn Maymun rahimahullohdan rivoyat qilingan bir rivoyat bor. Yamanlik bo'lgan u kishi aytadilarki, maymunlarni ko'rdim deydilar. Ular o'zlarini ichidagi zino qilgan maymunni ushlab olib toshbaron qilishdi degan rivoyat bor. Buxoriyda, Sahih Buxoriyda kelgan shu rivoyatni olishib, mana shu sahih rivoyatga ko'ra o'sha zino qilganlarni toshbaron qilishlik mavzusini musulmonlar, ya'ni musulmonlarning payg'ambari yoki musulmonlar mana shunga o'xshagan hodisalardan ko'chirib olishgan degan tuhmat qilishyapti ekan. Bu ham bitta tuhmatlardan bittasi. Vaholanki Sahih Buxoriyda kelgan bu hodisa
musnad deyilmeydi. Yani sahih rivoyat Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin gapi emas bu. Amr ibn Maymun'un özünün ijtihodi. Yamanlik adam ko'rdi shunaqa hodisani ko'rdi va shunday deb o'yladi u. Bu shar'iy hukm emas ki, shar'iy qoida emas ki u. Buxoriyda bu rivoyatni kelishligidan bir qancha bu rivoyat sanad musnad deyilmaydi. Sahih Buxoriyning asl ismi Al-Musnadus Sahih. Al-Musnadus Sahih. Asli sahihdan oldin musnad degan tushuncha bor. Sahih o'zi musnad bo'lishi kerak, sanad bo'lishi kerak. Rasulullohgacha bo'lgan roviylari va Rasulullohning o'zlarining og'izlaridan eshitilgan gap bo'lishi kerak. Yoki o'zlaridan ko'rilgan fe'l bo'lishi kerak. Unday narsa bo'lmagandan keyin uni musnad deyilmaydi. Amr ibn Maymunning o'zini gapi. Bu bir. Bundan hukm olinib, mana shunga ko'ra deyilmaydi. Oyati karima, hadis shariflarida bunga yetarli dalil bor. Shunga ko'ra, demak, dahriylarni o'zlarini dunyo qarashlariga savol berishimiz kerak, xo'p? Dahriylar odam insonni paydo bo'lishligini qattan isbotlashadi. Qanday mantiq asosida isbotlashadi? Yo'q, isbotlasha olmaydi. Ularning tushunchalari, dunyo qarashlari chirib, o'zlarini maymunning avlodiman, lichinkaning avlodiman degan odamlar islom aqidasi, islom tushunchasini masxara qilishga mutlaqo haqlari yo'q. Sen avval o'zingga qara deyishimiz kerak ularga. Sen kimdan paydo bo'lgansan sen? Endi seni darvozangga hujum qilamiz biz. Qanaqasiga maymun o'rtoq ota bo'ladi? Qanaqasiga? Qanaqasiga tasodiflardan bunday mukammal inson shakl yuzaga keladi? Qanday? Qanday bu simmetriyani tasodiflar ro'yobga chiqaradi? Qanaqasiga? Ikkita ko'z, og'iz, burun, quloq simmetriya. Insonni yaralishi simmetriya asosida. Ya'ni tasarrum deydi buni. Ya'ni alohida reja bilan, plan bilan yaratilganligimizga dalil biz ko'rinishimiz. Agar tasodiflar bilan inson yuzaga kelganda edi, yer yuzida go'zal suratdagi insondan ko'ra troll maxluq, ya'ni urot yuzli odamlar ko'p bo'lardi. Shunaqa bo'lish kerak edi. Nimaga aynan ikkita jins? Bu ham muammo dahriylarning tushunchasiga ko'ra. Bu narsalarga biz e'tibor berishimiz kerak. Men İstanbul'u seyrederek. Bu tarafta yeni cami, bu tarafta şey. Xo'p, savol javoblarimiz bo'lsa, savol javob ko'rsak ham bo'ladi. O'sha mavzu bo'yicha dahriylarning botil tushunchalariga javob berish ma'nosida bu suhbatni uyushtirmoqchi bo'ldik. Abi, nasılsın? İyiyim. Nasılsın? Vallahi tavuş yemeye geliyorum. Bugün var mı? Bugün var mı? Tatlıda yeriz. Xo'p. Demak, dahliylar bilan bo'ladigan mulohaza, dahliylar bilan bo'ladigan suhbatlarda ular bilan bahs qilayotgan birodarlarimiz ilmiy suhbatda, ilmiy saviyada ularga ular ham qabul qiladigan mantiq, ular ham qabul qiladigan qoidani o'rtaga qo'yib keyin bahslashish kerak. Ya'ni odam loydan bo'lgan deysizlar, loydan bo'lgan bo'lsa qanaqasiga insest bilan tarqagan degan tushuncha noto'g'ri, botil tushuncha. Insest emas bu. Ya'ni insest qoida o'laroq aka uka, opa singil o'rtasidagi, ya'ni shar'iy mahram o'rtasidagi harom qilingan nikohlarni buzilsa insest deyiladi. Lekin u buzilmagan, dastlabki bor vaziyatda uzoq qarindoshlar shar'iy ma'noda nikohlangan, keyinchalik bu ehtiyoj qondirilgandan keyin, ya'ni bu farz inson zoti tarqalishligi natijasida bunga ehtiyoj qolmagandan keyin aka uka, opa singillik nikohlarini Alloh subhanahu va taolo harom qildi
mutlak kıyamatka kadar özgürmeydigen şeriat, İslam şeriatı bilen bunu men kıldı. Şimdi nikahlarını 14 mahram nikah kılıp bu meydigen mahramlar var. Bunlarını haram kıldı. Kalgerlerini şeriat ruhsat birdi. Kanun var. Uşu kanun göre hazır gününde insist şer'an haram değildi. Yok yok. Umid Kamilov degan bir odamga savol beryaptilar. Assalomu alaykum. Savolim: shayton qonimizda, ichimizda degan gap bor. Shayton ko'nglimizdagi kechgan narsalardan xabardormi? Javob uchun rahmat debdilar. Shayton har bir insonning qonida yurishligi to'g'risida Sahih Buxoriyda hadis bor. Lekin u majoziy ma'nodami yoki aynan shayton insonning qonini ichida yuradimi? Bu ixtilofli mavzu. Majoziy ma'nosi ko'proq. Shayton insonning ko'p hayajonga keltirishiga sabab bo'ladigan, insonning ko'p qarorlarida insonning qon rol o'ynaydi. Qon qiziq bo'lsa, qon qaynoq bo'lsa, qon suyuq, qon quyuq bo'lsa, insonning tabiatiga ta'sir qiladi, mijoziga ta'sir qiladi. O'sha ma'nosi bor. Shaytoniy vasvaslardan qon qaynaydi. Qonimni qaynatma, qonimni qizdirma degan gapga o'xshagan jahlga ishlatiladigan gaplardan biri ma'nosida majoz ma'nosini ham aytadilar bola. Shayton inson qonida yurishligi vasvas inson qonida yurishligiga dalil. Va undan tashqari insonning qalbida o'tayotgan tushuncha mavzularni shayton bilmaydi. Insonning qalbidagi narsalarni hatto farishtalar ham bilmaydi. Uni faqat va faqat Alloh subhanahu va taoloning o'zi biladi. Shuning uchun shayton ichkariga kirib oldi. Muslimda rivoyat: esnaganda og'zingizni berkitinglar, agar berkitmasanglar shayton og'zingizdan ichkariga kiradi degan hadislarni dalil qilib, jin insonning ichiga kiradi, biz jin chiqaramiz degan da'vodagi odamlarning gapini qo'llab-quvvatlamaslik kerak. Bu hadislar ularning gapini qo'llab-quvvatlamaydi. Jin chiqarsa bo'lishligiga dalil emas bular. Shayton deganda payg'ambar alayhi salatu vasallam shayton nomi bilan zararli narsalarni ham zikr qilganlar. Shayton o'zi o'sha zarar keltiruvchi, yolg'onchi, isyonkor, shunga o'xshagan mahluqotning nomiga aytiladi. Mikroblarni ham shayton deyiladi ba'zi o'rinlarda. Otni itoatsizini ham shayton, tuyaning itoatsizini ham shayton deb nomlaydi. O'sha ma'nolariga ko'ra biz hadis shariflarda o'zimizni qilayotgan ishimizga moslab hadis to'qimasligimiz kerak. Hadisning ma'nosini o'zimizni ishimizga moslamasligimiz kerak. Hadis shariflarda bor, lekin u jin chiqarishga dalolat qilmaydi. Jamoliddin Temirov degan birodarimiz: ustoz, agar namoz uyda o'qilsa-yu masjidda aytilgan azon kalonkadan aytilgan eshitilsa, shu azonni eshitib azon aytmasdan o'qisa bo'ladimi debdilar. Bo'ladi. Shahar joylarida shahardagi masjidning azoni kifoya o'z aslida. Uyda o'qiyotgan odam ixtiyorli, xohlasa azonni aytsin, xohlasa masjiddan eshitilsa uni azon aytishligi shart emas. Azon aytish sunnat amal, shundoq ham sunnat bo'lgandan keyin uni qilsa savob bo'ladi, qilmasa gunoh bo'lmaydi. Soibjon Mirzaliyev degan birodarimiz: assalomu alaykum domla, farzand muborak debdilar. Alloh taolo muborak qilsin. Savol: kishi ulug'
ustozlarni yoki ota-onasini qo'lini o'pib peshonasiga tekkizishi joizmi? Javob uchun rahmat debdilar. Bunga o'xshagan hodisa ajamlarning ishi deb payg'ambar alayhissalotu vasallamdan ba'zi asarlar kelgan. Hurmat ma'nosida ba'zi yurtlarda urf sifatida qo'llaniladi. Urf odat, hurmat ma'nosida turklarda asosan shu narsa bor. Urf joriy bo'lgan o'rinlarda va urf qabul qilgan o'rinlarda buni o'sha odob yuzasiga, azob odob sifatiga ishlatilsa joiz deydi ulamolar. Agar o'shani qilmasa odobsizlik sifatida bo'lsa, bu fitnaga sabab bo'ladi va ko'p o'rinlarda odamlarni beodoblikka yo'yganligi uchun buni joiz deyiladi. Bunda hech qanday shirk ma'nosi yo'q. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning badallarini, u zotning sochlarini, u zot tahorat qilganlarida tushgan suvlarini tabarruk qilish bo'lgan. O'sha Termiziyning rivoyatida, boshqa rivoyatlarda payg'ambar sollallohu alayhi va sallamni tabarrukot qilish, ya'ni tabarruk qilish, qo'llarini, terlarini, sochlarini tabarruk qilish, hatto qonlarini tabarruk qilish ma'nosida hadislar, rivoyatlar kelgan. O'sha ma'noga suyanib ulamolar qo'lni o'pib yuziga surtash, qo'lni o'pib peshonasiga surtashlikni odob yuzasidan urf bo'lgan joylarda joiz deyishadi. Salom bergan birodarlarim, barchalarga va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Akram Eshonqulov degan birodarimiz, islom dini bizga nechanchi yil kim tomonidan kelgan debdilar. Islom dinining kelishligi to'g'risida mutlaq katta jamoat sifatida Qutayba ibn Muslim tomonidan kelgan. Bu 160-yillar hijriy yillar, taxminan 900-yillar hisoblanadi milodiyda. Shunaqa bo'lsa kerak, Alloh alam deyiladi. Lekin islom da'vati, islom tushunchasi musulmonlar undan oldinroq kelgan. Sahobalar davrida yo'q. Sahobalar davrida yo'q bizning o'lkalarga musulmon fotihlar, musulmon zotlar kelishgan. Bulardan birlari Husam ibn Abbos radhiyallohu anhu 6 8 jamoat bo'lib Samarqandga kelishgan. Fitna bo'lgan Makkada, Madinada fitna bo'lib musulmonlar o'rtasida turli xil kelishmovchiliklar bo'lganda Husam ibn Abbosni Madinadan chiqib ketishlari, Makkadan chiqib ketishlariga vaqt qo'yishgan, bir haftada chiqib ketmasangiz bo'lmaydi deb shunda chiqib kelganlar. Buxoroga kelganlar, Samarqandga kirganlar va Samarqandda Shohi Zinda deymiz hozirgi kunda. O'sha Shohi Zinda qabri Husam ibn Abbos radhiyallohu anhu ning qabri. Abdulloh ibn Abbosning ukasi, Abbosning o'g'li Nabiy sallallohu alayhi va sallamga xulqda ham, xilqatda ham o'xshaydigan, eng yaqin o'xshaydigan zotlardan biri. Husam ibn Abbos. Sahobalar davri. Hijratning 30-40 yillari orasidagi gap. Kelganlar, shu yerda joylashganlar, islom da'vati bo'lgan shu joylarda. Qutayba ibn Muslim bu kishi o'sha talab jihodi bilan kelganlar. Va u kishi bilan katta askar kelib butga kelib avvalo islomni taklif qilganlar, musulmonchilikni da'vatini qabul qilganlarga katta-katta imkoniyatlar berganlar. Hatto masjidga namoz o'qishlik uchun kim namozga kelsa bir tillodan pul berganlar. Shunaqa qilib ko'p yaxshiliklarni qilishgan. Islom orqali bizni xalqimizga madaniyat, ma'rifat, ilm, ma'naviyat, juda ko'p narsalar asosan islom dinining ta'limotlari orqali kirib kelgan. Balki tarix suhbatlarimizda Alloh nasib qilsin, bu joylarga asosan alohida to'xtalamiz kengroq masjidda inshaalloh.
Akmaljon Akbarov degan birodarimiz biz turgan joylarda azon aytilmaydi, azon aytishimiz shartmi debdilar. Azon aytish sunnat. Shart deyilmaydi, sunnat. Aytsangiz yaxshi bo'ladi. Aytilmagan joyda aytish kerak, chunki azon islom shiorlaridan hisoblanadi. Oxirgi savolni o'qiymiz. Saydilla Saliyush degan birodarimiz, ustoz namozda hayolim buzilaveribdi, nima qilsam bo'ladi? Javob uchun rahmat, Alloh rozi bo'lsin sizdan debdilar. Namozda hayol buzilishligini avvalo tahoratda hayolni buzmas kerak deydi ulamolar. Namozda hayolim buzilmaydi desang, tahoratni hayolni buzmasdan qilish kerak avvalo. Va behuda narsalarni tark qilish kerak. Behuda na dinga, na diyonatga, na dunyoga foydasi bo'lmaydigan ishlardan yuz o'girish kerak. Alloh taolo Mu'minun surasida namozni xushu bilan o'qiydiganlarning sifatlarini zikr qilganda marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Qad aflahal mu'minuna allazina hum fi salatihim khashi'un allazina hum anil lagwi mu'ridun allazina hum lizzakati fa'ilun. Sadaqallohulazim. Qad aflahal mu'minun, mu'minlar najot topdi. Ya'ni mu'min inson najot topganligi aniq. Aflaha o'tgan zamon fe'lidagi gap. Mu'minning najot topganligida shak shubha yo'q. Umuman kim? Allazina hum fi salatihim khashi'un. Mu'minlar namozlarini xushu bilan, ya'ni xayollarini qochirmasdan, Allohni ko'rib turgandek, Allohning ro'barosida turganlarini his qilgandek namoz o'qishadi. Xushuning bir qancha ta'riflari bor. U xushuning ta'rifi qanday? Allazina hum anil lagwi mu'ridun. Ular lag'udan yuz o'giradilar. Xushu bilan namoz o'qishlikning sifati lag'udan yuz o'girishlik. Inson lag'udan yuz o'girsa, xushu bilan namoz o'qiy olarkan, ya'ni. Lag'u nima? Lag'u, al-lag'u, ya'ni dunyo va oxiratga foydasi bo'lmagan behuda bekorchi narsalar bilan shug'ullanishlikka lag'u deyiladi. Na diningizga, na dunyoyingizga foydasi yo'q mavzular bilan o'tirsangiz, shug'ullansangiz, shunga ko'p serial ko'rsangiz, misol uchun, yoki futbol ko'rib o'tirsangiz, mashinaqa narsalar insonning xayolini kirlatadi. Namozda keyin xayol o'sha narsalarga qochaveradi. Men bitta misolini aytayapman. Shuni imkon qadar inson zihniyati pokiza turishlik uchun ko'proq zikr qilishi, ko'proq Qur'on tilovat qilishligi, ilm bilan mashg'ul bo'lishligi, shunga o'xshagan narsalarga o'zini urintirish kerak. Inshaalloh taolo shunaqa narsalarda insonning zihniyatida tirgaklik, sirgaklik yuzaga keladi. Avvalo, yana shuni aytish kerak. Insonning xayoliga turli vasvaslarning kelishligini ham ba'zi ulamolar iymonning alomati deyishgan. Iymoni bor odamga shunaqa shayton vasvaslarni olib keladi. O'sha vasvaslardan qutulishlik uchun biz lag'ulardan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Haq taolo barchalarimizni hidoyatda bar davom qilsin. Aytayotgan gaplarimizga amal qilib borishimizda o'zi tavfiq bersin. Bu suhbatimizni ham manfaatli qilsin. Xato, nuqson, ayb, kamchiliklarimizni Alloh subhanahu va taolo o'zi to'ldirsin va qabul bo'lgan maqbul amallar sifatida o'zi qabul qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalamu alaykum ورحمة الله وبركاته.